Boks bo'yicha kattalar ishtirokida o'tkazilayotgan O'zbekiston chempionatida hal qiluvchi final uchrashuvlari bo'lib o'tdi. Chempionlik uchun kechgan bellashuvlarda erkaklar va ayollar navbati bilan ringga chiqib, yuqori mahoratlarini namoyish etishdi. Final bahslari dastlab yengil vazn toifalaridagi janglar bilan boshlanib, tomoshabob va murosasiz to'qnashuvlar bilan yakunlandi. Chempionatning eng yorqin lahzalari haqida dastlabki lavhamizda so'z boradi. Olimpiya shaharchasi bir hafta davomida O'zbekiston boks ishqibozlari, mutaxassislari diqqat markazida bo'ldi. Charm qo'lqop ustalari mamlakat chempionatiga, xalqaro musobaqaga xos tarzda tayyorgarlik ko'rishdi. Yig'inlar o'tkazildi, sparring uchrashuvlar tashkil etildi. O'zbekiston boks federatsiyasi ham tashkilotchilik borasida yuqori tayyorgarlik ko'rdi. Musobaqadan ozod etilgan bokschilar To'rabek Habibullayev, Javohir Umataliyev, Abdumalik Xaloqov kabi charm qo'lqop ustalari hal qiluvchi uchrashuvlarni kuzatib borishdi. Finallarni yengil vazn toifasi vakillari boshlab berishdi. 55 kg vazn toifasida Mudofaa vazirligi jamoasidan Samandar Olimov Shahzod Muzaffarovdan ustun keldi. O'zbekiston chempionatini oltin medal bilan yangilab oldik. Musobaqa albatta tashkillashtirilishi ham, sportchilar ham hammasi, barchasi kuchli va yaxshi. Boksimiz yildan yilga o'sib bormoqda. Bu yil ancha yaxshi, Xudoga shukr. Oldingi yil ham yaxshi, bu yil ham yaxshi. Boksimiz faqat o'smoqda. Ayollar dasturida 51 kg farg'onalik Feruza Kazakova Samarqanddan Gulsevar G'aniyeva bilan finalga yetib keldi. Hakamlar Kazakovani 5-0 hisobida zafar quchganini e'lon qilishdi. Yoshlarimiz chiqib kelgan, singillarimiz hammasi raqobat kuchli. Har yili O'zbekiston chempionatida yangi yulduzlar, yangi qizlar, yosh avlodlar o'sib kelib yutishga kelishadi ular ham. O'zimizdan 1-2 yosh kichkina qiz biz bilan munosib ravishda jang olib bordi desam ham bo'ladi. Chempionat janglarini baholab borish uchun xalqaro hakamlar jalb etildi. Bokschilarni qo'llab-quvvatlashga ishqibozlar guruhi ham taklif etildi. Jahon chempionatida o'tyapti, chunki ko'ryapmiz referilar Yevropadan, Latin Amerikasidan va boshqa mamlakatlardan referilar kelgan. Los Anjelesga yo'l degan shior ostida o'tyapti bu O'zbekiston chempionati. Bu degani Osiyo o'yinlariga mana Yaponiyada bo'ladi va Los Anjelesda bo'ladigan Olimpiada o'yinlariga ayni mana shu bugundan qadam boshlanadi. Bu yerda bir yoki Alisherni yoki Bahodirni yoki Feruzani yoki Gulnorani ajrata olmaymizda, chunki biz hammamiz o'zimiz vatandoshlarimiz, jigarlarimiz. Faqatgina O'zbekistonda muxlislik qilib turibmiz. Barchasiga kim kuchli bo'lsa o'sha yutsin. 60 kg Abdurahmon Mahmudjonov Sport akademiyasi jamoasiga oltin medalni taqdim etdi. Toshkent viloyatidan Adham Muhiddinov, Samarqanddan Nigina O'ktam va Sitora Turdibekovalar O'zbekiston chempionligini tantana qilishdi.